Gapim hali omin bo'lgani yo'q, qo'rqmang. Bu shunchaki yot deyapti. Man gapim в общем kelmaydi. Bilib qo'ying. Mani gapim shu koladan to'ymaydi mani gapim. O'sha gapni yana aytaman. O'zingizni sog'ligingiz o'zingizga kerak. Svechka yotdimi? Siz pista chaqmayapsizmi? Yo'q, semechka chaqyapman. Aldamang, pista chaqyapsiz. Semechka emas, aniq pista bu. Pista. Pista. Ikkita bo'ladi. Aka, bo'g'imlab sizga tushuntiryapman. Gapiring endi siz ham. Chips yaxshi ko'rasanmi? Ha? Chips? Yo'q. Nimaga? Sizga aytyapman, ming martalab aytdim. Ichida qurt bor deb. Yemang deb. Men sizni ko'zingizni g'ilay qilib. Pista chaqmang deyapman men sizga. Chaqmang. Tushunyapsizmi? Chaqmang deyapman. Chidan ketadi. Chaqmang deyapman men sizga. Endi to'liq aytaman. Chaqmang. Men sizga ming martalab aytaman. Ichmang. Pista ham chaqmang. Ishingiz yomon bo'ladi. Ichiring. Aka, qizil kiyimingizdan boshqa kiyimingiz yo'qmi? Ko'rsating kiyimlaringizni qayerda turishini. Ertalab qaysi kiyimni kiyasiz? Ko'rsatmasangiz bilasiz. Bizani oilada вообще ichmaymiz. Gapimga ishonmasangiz ishonmang. Ichavering siz. Ichavering. Ishonmayman. Ichingizdagi qurtlar ani qitir qitir qilib, keyin siz hamma joyga yuraverasiz. Yo, sizga o'xshagan qilibdi. Menga o'xshagan emas. Men chunki aqlli qizman, odobli qizman. Sen ham o'rtoq bo'ladi. Gapimni chetga surmang. Yo'q, men gapimni chetga surmayman, dadangga aytaman, kola olib kelsam ichasan. Men ichmayman. Hayotda ichmayman. Siz ichavering. Siz ichavering, men ichmayman. Ichmaysanmi? Yo'q, men ichmayman. Men sizga gapimni aytaverib charchab ketdim. Aytishim kerak man. Og'zimdan chiqqan narsani aytishim kerak. Ichmang. Agar siz kola ichursangiz, men gapiraveraman sizga.